Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzu: o'qish darslarida matn ustida ishlash orqali badiiy asarni tahlil qilish kompetensiyasini shakllantirish, matnni o'qish va uni tushunish darajasini aniqlash bo'yicha xalqaro tadqiqot metodlari, ya'ni PILS haqida gaplashamiz. Amaliy mashg'ulotning maqsadi: o'quvchilarni o'qish darslarida matn ustida ishlash orqali badiiy asarni tahlil qilish kompetensiyasini shakllantirish, matnni o'qish va uni tushunish darajasini aniqlash bo'yicha xalqaro tadqiqot metodlari PILS bo'yicha tavsiya va ko'rsatmalar berish. Badiiy asarni tahlil qilish kompetensiyasi: matndagi so'z va gaplarning ma'nolarini tushuna oladi. Asar mazmundan ta'sirlana oladi. Xalq og'zaki ijod namunalarini, ertak, topishmoq, maqol, masal, tez aytishni farqlay oladi. O'rganilgan asarlarning nomi, muallifi, mazmuni va qahramonlarini ajrata oladi. Asar qahramonlarga munosabat bildira oladi. O'qilgan asar mazmuniga doir savol va topshiriqlarga javob bera oladi. Mustaqil o'qish uchun tavsiya etilgan asarlarda tasvirlangan voqea hodisalar mazmunini tushunib, qayta hikoya qila oladi. Badiiy asar matnini tahlil qilishning metodik shartlari: asar mazmunini uning tasviriy ifodaviy vositalar bilan bog'liq holda qarash, asar ustida ishlash jarayonida ta'lim tarbiyaviy vazifalarni umumiy ravishda amalga oshirish. Asar tahlili jarayonida matn ustida ishlashning turlari 5 ta. 1. Tanlab o'qish. 2. O'quvchilarning berilgan savol va topshiriqlariga o'z so'zlari bilan javob berishi. 3. O'quvchilarni savol berishga o'rgatish. 4. Matnni tasvirlash. 5. Asar rejasini tuzish. Tanlab o'qish. Bunda o'quvchi matnning berilgan vazifaga mos qismini o'qiydi. Vazifa: asarning mazmunini oydinlashtirish, sabab-natija bog'lanishini belgilash, badiiy xususiyatini ochish, o'qilgan matnga o'z shaxsiy munosabatini ifodalashdan iborat bo'lishi mumkin. Tanlab o'qish matn ustida ishlashning eng samarali usulidir. Tanlab o'qish ongli, ifodali o'qish malakasi va matn ustida ishlash ko'nikmasini shakllantirish bilan birga qo'shib olib borishga bolalarning ijodiy tasavvurini, nutqi va zehnini o'stirishga imkon beradi. O'quvchilarning berilgan savol va topshiriqlarga o'z so'zlari bilan javob berishi: bu o'quvchilarda o'qilganlar yuzasidan muhokama yuritish ko'nikmasini o'stirishga, asarda qatnashuvchi qahramonlarni baholashga, muallif tasvirlagan hayotiy lavhalar bilan asar g'oyasi o'rtasidagi bog'lanishni aniqlashga imkon beradi. Beriladigan savollar ma'lum maqsadga yo'naltirilgan va muayyan ishchilikda bo'lishi o'quvchilarni mustaqil fikrlashga undashi lozim. O'qish darslarida savol va topshiriqlar qaysi maqsadga yo'naltirilganiga ko'ra quyidagicha tasnif qilinadi. 1. Asar mazmunini o'zlashtirish va qayta hikoyalashga doir. 2. Asar tilini o'rganish va o'zlashtirishga doir. Savol topshiriqlar ustida ishlash tartibi 3 xil bo'ladi: jamoa, juft, yakka. O'quvchilarni savol berishga o'rgatish. Metodist olimlarning fikricha, to'g'ri berilgan savolda yarim javob tayyor bo'ladi. O'quvchilar matnni o'nglari o'zlashtira olsalargina matn yuzasidan savol bera oladilar. O'quvchilarga savol berishni o'rgatishni 2. sinfdan boshlash maqsadga muvofiqdir. Matnni tasvirlash. Matnni tasvirlash o'quvchilarning ijodiy qobiliyatlarini rivojlantiradi. Undan to'g'ri foydalanish esa asarda yozuvchi tasvirlagan hayotiy manzaralarni o'quvchilar aniq tasavvur qilishlari uchun qulay imkoniyat yaratadi. Matnni 2 xil tasvirlash mumkin. 1. So'z bilan tasvirlash. 2. Grafik tasvirlash. Asar rejasini tuzish. Reja matn mazmunini ongli va chuqur tushunishda, asosiy fikrni ajratishda, voqealarning izchilligini belgilashda, matn qismlarining o'zaro bog'lanishini tushunishda o'quvchilarga yordam beradi. Reja ustida ishlash o'quvchilar nutq va tafakkurni o'stiradi. Ular matnni mazmunan tugallangan qismlarga bo'lishga va har bir qismning asosini topishga, ularga qisqa va aniq sarlavha topishga, uni reja qismi sifatida shakllantirishga o'rganadilar. PILS
İngilizce'de The Progress in International Reading Literacy Study, Üzbekçe'de metnini okuş ve onu düşünüş derecesini anıklaş boyunca halkora tatbikat metodu. Peerless tatbikatlar dairesinde türlü təlim tizmiga ega bo'lgan davlatlar 4 sınıf bitiruvchilarining okuş sifati ve okulgan metnini düşünüş derecesi o'rganiladi. Peerless tatbikatları 2001-yildan boshlab 5 yıl aralığında o'tkazilmoqda. Oxirgi 2016-yilda 50 davlat ishtirok etdi. 2016-yildagi test 16 variantda deyarli bir xil qiyinlik darajada bo'lgan. Variantlar fantastika va ilmiy ommabop janrdagi 2 matn, har bir matn uchun 12-17 topshiriqdan iborat edi. Testni bajarish uchun 80 daqiqa tanaffus bilan berilgan. Tadqiqot jarayonida darsda o'quvchilar tomonidan eng ko'p qo'llaniladigan o'qishning quyidagi 2 turi o'rganiladi. Birinchi, adabiy kitobxonlik malakasini egallash maqsadidagi o'qish. Ikkinchi, mazmunni tushunish va amalda foydalanish maqsadidagi o'qish. Matnni o'qishda o'qish ko'nikmalarining quyidagi 4 guruhi baholanadi. Birinchi, aniq ko'rinishdagi berilgan ma'lumotni topa olish. Ikkinchi, xulosalarni shakllantirish. Uchinchi, ma'lumotlarni umumlashtira olish. To'rtinchi, matnning mazmuni, til xususiyati, tuzilishini tahlil qilish va baholay olish. O'qiş savodxonligi atamasi o'qish tezligini tekshirishni emas, balki savodli o'qishni anglatadi. O'quvchi matnlarni tushunishi, ularning mazmunini mushohada qilishi va baholay olishi, o'z fikrini bayon eta olishi zarur. O'quvchilarga turli matnlar taqdim etiladi. Badiiy asarlardan parchalar, biografiyalar, shaxsiy xatlar, hujjatlar, gazeta va jurnallardagi maqolalar, yo'riqnomalar, reklama e'lonlari, geografik xaritalar va boshqalar. Axborot turli ko'rinishlarda: diagramma, rasm, xarita, jadval, chizma va hokazolar ko'rinishda aks etadi. Peerless topshiriqlari qanday bo'lishini 4-sinf o'qish kitobidagi bir xurmacha shavla ertagi misolda ko'rib chiqamiz. Birinchi topshiriq: o'qish texnikasi tekshiriladi. İkinci topshiriq: ertak matnini sekin, yarim ovozda o'qib chiqing. O'qituvchining ishorasi bilan o'qiyotgan joyingizni belgilab qo'ying. Uchinchi topshiriq: matnning bu qismida sehrli xalq ertagining qanday xususiyatlarini uchratish mumkin? A. Sehrgarlik ishlari. B. Sehrli buyumning mavjudligi. C. Sehrgarning harakatlari. Matndan sizning oldingi javoblaringizni tasdiqlovchi gaplarni belgilab chiqing. Misol uchun: sen menga maymunjon berding. Men senga biron narsa sovg'a qilaman. Mana senga xurmacha. Sen faqat shuni aytishing kerak. 1 2 3 Xurmachada shavla pish. 3. Boshqa ertaklarda ham qahramonni sehrli buyumga ega bo'lgan shunga o'xshash voqealar uchraydimi? Qaysi ertaklarda? Javobingizni yozing. Misol uchun: uch o'rtoq, uch og'ayni botirlar ertaklari. Topshiriqlarni bajarish darajalari. Birinchi topshiriq: o'qish tezligi 1 daqiqada 90 so'z hisobida. Birinchi daraja: 1 daqiqada 70 so'zdan kam. Ikkinchi daraja: 1 daqiqada 70-80 so'z. Uchinchi daraja: 1 daqiqada 80-90 söz. 4-cü dərəcə: 1 daqiqada meyordan köp. 2-ci tapşırıq: sehrli xalq ertəklərinin xüsusiyyətlərini farklay alış könükməsi. 1-ci dərəcə: tapşırıq bəcərilməgən ya ki natoğru bəcərilgən. 2-ci dərəcə: tapşırıqın yərmi bəcərilgən. 3-ci dərəcə: umumən toluq bəcərilgən, əlaxıda kəmçilikləri bar. 4-cü dərəcə: barcha savollarga to'g'ri javob berilgan. 3-chi topshiriq: she'r tahlili. O'qilganini tushunish, tasviriy vositalarni anglash, ohang tanlay olish, qofiyani aniqlash ko'nikmasi. 1-daraja: topshiriq bajarilmagan yoki noto'g'ri bajarilgan.
İkinci derece. Tapşırıqın yarım bəcərilgən. Üçüncü dərəcə. Ümumən toluq bəcərilgən. Əlaqədə kəmçilikləri var. Dördüncü dərəcə. Bərçə savullarga doğru cavab bilgən. Kofiyələr anıqləngən. Dördüncü tapşırıq. Bədii mətinin əlaqədə xüsusiyyətlərini biliş. Tilinin təsviri vasitələrini əngləş gönükməsi. Bu tapşırıq. Birinci, üçüncü tapşırıq singəri baxalanadı. Yəni, dörd dərəcədə. Beşinci tapşırıq. Bu, yapıq test görünüşüdə. Misal üçün, məsəl haqqıda savallar. Məsəl janrı nümə? Məsəl müəllifi? Məsəldə nümələr hikaya qınladı? Uşbu savallarga okuçilər yazma cavab verişədi. Altıncı tapşırıq. Bu, açıq test görünüşüdə boladı. Misal üçün, qanday əsərlər lirik əsər deyilədi. A. Türlü oy və xız duyğuların ifadalar uçu. B. Səxnələşdiriş üçün təvsiyə qilingən. S. Tokuma əsasıya qurulgən. 7-ci tapşırıq. Qaysı məsəldən olingən? Mən bunu sizlərgə oxşab, oğurlab olub ketiyotgənim yox. Küçüm yetkənicə sikin tartib ketiyəb mən. Özlərindən sorab, halallik bilən oldum. Halallik şunaka. Küçkə küç qoşadı, debdi. Əməli tapşırıqlar. Birinci, özünüz okuyan, axırki bədi əsərinizin təxlif qılıb yazın. İkinci, bir mətin misalı da, Peerless Halkara Tatqat metodu mətrələrə oxşatıb, tapşırıqlar işləb çıxın. Şunin bilən dərsini yəkürləyimiz, itibarınız üçün rəhmət.